hazrati moviya roziyallohu anhu ko'ringlar mana manbalarni o'zlari o'sha yerda yashab madinada onalarini vafotlariga qadar hajga bormadilar bir necha bor aytishsa ham yo'q onam bor onam qolib qoladilar xizmatlardan qolib qolaman deb onalarini tashlab ketolmadilar hajga ahmad al farg'oniy hazratlari aytadilar har yili olloh nasib etib hajga borardim va yul e otken, yo'l yo'lakay yo'ldagi ulamolarni ham ziyoratini qilardim eronning shimolida bir ustozni huzurida o'tirganimda otam va onam haqida so'radilar otam dunyodan o'tgan yolg'iz keksa onam bor dedim shu so'zni aytishim bilan haligi ustozni yuzlari birdaniga o'zgarib jahllari chiqib g'azablari keldi aytdilarki farzni ado etib nafl uchun onasini xizmatini tark etgan olimga qarang deb yubordilar tushundinglara hajga bir marta borish farz keyin qayta qayta borish bu nafl farzni ado etib nafl uchun onasini xizmatini tark etgan olimga qarang deb yubordilar shu zotni so'zi bilan hajga deb chiqqan yo'limdan izimga qaytdim toki onam vafotlariga qadar bormadim deydilar onasi bor yigitlar rasulullohdan bir tuhfa hadis Man kim onasining ikki ko'zidan o'psa shu qilgan ishi do'zaxga parda bo'ladi sizni bolaligingizda qancha o'pgan va siz qancha o'pdingiz onangizni onangiz sizni bolaligingizda o'pganida bunchalar ajrni bilmagan eshitmagan faqat muhabbatning tafti ila o'pgan sizgachi sizga mujda bor siz uchun jannatning xushxabari bor siz qancha o'qidingiz onajon otajonim sizlarning boringiz mening davlatim deb ayta oldingizmi chunki shu yerda o'tirgan hammamiz ham bizni dunyoga keltirgan kim to'qqiz oy qornida ko'tarib mashaqqatlarni ko'targan kim o'lim bilan olishib dunyoga keltirgan kim bitta bolani tug'ib ne mashaqqatligini ko'rdi bildi o'limdan omon qoldi yana rozi bo'lib yana homila ko'tarib ukalarimizni ham dunyoga keltirgan kim kechalari bedor bo'lib ko'ksidan bol emdirgan kim bu ona bo'ladi bugungi kunni eng katta mo'jizasi bu ona azizlar